Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli YouTube kanalimiz obunachilari va bizni kuzatib borayotgan do'stlar. Do'stlar, navbatdagi mana svarka apparatimiz bizga yetib keldi. Apparatni ko'ryapmiz, ya'ni RC formadagi duf etajni platalik svarka apparatimiz juda ham joni qattiq svarka apparat. Ko'proq ko'p ko'rganman. Darvoza qiladigan do'stlarimizda bunday apparat ko'p ishlatishadi, chunki yaxshi ko'rib ishlatishadi, chunki joni juda ham qattiq svarka apparat. Hozir mana ko'rsataman. Mana shu apparat. Ya'ni RC forma deyiladi, duf etajni, juda ham joni qattiq svarka apparat, yaxshi nima deydi? Yonbay qolgan ekan, blok bitina tizim ishdan chiqqan, ya'ni tranzistorlari sog', diodlari sog'. Xullas, blok bitinasi ishga tushmayapti, ko'pincha past qismidagi termodatchiklar, o'sha termodatchiklar otkaz beradi, kondensatorlar ishib qoladi. Yo bo'lmasa blok pitaniyada silovoy tranzistor nazim shim upravleniyasi ishdan chiqadi. Shularni vastanovit qilamiz va o'zini zavodskoy holatda terib, tekshirib, laboratoriyni tekshirib, chiqish toklarini ham defektlarni bartaraf qilib, toklargacha legrovka qilib beramiz. Yana do'stlarimiz o'sha apparatni yaxshi holatda ishlatishaveradi. Demak, videomizni boshladik. Hozir qisqacha remontini qilib ko'rsatib o'tib ketaman. Video so'ngida chiqish toklarini ko'rsataman. Do'stlar, hozir bozorlarda eng yaxshi svarka apparatlar tavsiya qilaman. Endi menga kelayotgan svarka apparatlarni ichini ochib ko'rib, remont qilib, qaysi biri yaxshi, qaysi biri yomon, hozirda bozorda qaysi trenddagi svarka eng zo'ri chiqdi, ular haqida ma'lumot yo'q, lekin menga kelayotgan svarka apparatlar ichida eng yaxshi suyib ko'pchiliklarga tavsiya qilayotgan apparatim bu Resanta 220 PN va 250 PN, ya'ni panijayshiy tokda ham ishlaydigan svarka apparat. Bir ikkita do'stlarim shu yerdan olib berdim, ular ishlatib yurishibdi, ya'ni aytishlari bo'yicha elektrod tanlamayapti, tok tanlamayapti, joni juda ham qattiq svarka apparat, mazza qilib ishlatishyapti. Keyin Resanta 220 yoki 250 PN topolmasalaring, EPA'ni MMA 250 XI sini olib ishlasalaring, u ham shunaqa RC formadagi duf etajli platali. EPA'ni XI X'ini olmanglar, MMA 250 XI deb o'zini olsalaring, shu formadagi nima deydi, duf etajli RC formada bo'ladi. Shunday holatda ishlab chiqarilgan o'sha apparat ham zo'r, EPA ham. Yo uni yo buni, bo'lmasa impulsda 450lik bor. 450lik ham xuddi shunday RC formada ishlab chiqarilgan. Shuni kopiyasi, faqat korpus boshqa, nomi boshqa, lekin prinsipi shu RC forma duf etajli platada yashab, faqatgina o'sha impulsi 450lik chiqqan, 350 ular boshqa, ichki tizim umuman boshqa. Shuning uchun tavsiya qilaman Resanta yoki EPA, bo'lmasa o'sha impulsi 450lik bor, shu formada ishlangan, shu bilan bir xil. EPA ham 250 XI bor, shu tipda ishlangan. XI X'i bor, platasi boshqacha, u ham yaxshi, lekin ko'proq moduf etajnida suyib yaxshi ishlatishadi. Keyin agar iloji bo'lsa, Resantani 220 yoki 250 PN yozuvi borini olsalaring, o'sha chotka ishlaveradi. Xudo xohlasa, inshaalloh o'zimiz harakatdamiz, shu svarka apparat trenddagi svarka apparatlarni shaxsan o'zim tekshirib, toklarini legrovka qilib, xudo xohlasa, inshaalloh sotuvga yo'lga qo'yamiz. Joylar tayyorlanyapti, apparatlar aytib o'rilgan, harakatdamiz do'stlar, bizdan yangilik kutib qo'ringlar. Demak, video so'ngacha ko'ringlar. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Mana navbatdagi svarka apparatimiz nima? Hio GZ, ya'ni RC duf etajli platali. Bizga remontga keldi, ya'ni apparatimiz tranzistorlari chiqishdagi diodlari, xullas hammer so, faqat blok pitaniya tizimida zapusk ketmayapti, shuni bitta almashtirib blok pitaniya zonasini remont qilinadi. Mana shu holatda mana blok pitaniya impulsni transformatorimiz shu zapusk ketmayapti. Kondensatorlarimizda kirishda tok norma, hamma joyi sog', tranzistorlar sog', faqat blok pitaniya tizimi ishga tushmayapti. Shu yerda nimadir otkaz qilgan, shuni almashtirib yechib boshqatdan vastanovit qilinadi. Xudo xohlasa apparat ishga tushadi. Ko'ramiz do'stlar. Do'stlarim, mana blok pitaniyasini vastanovit qilindi. Yana bu yerda bir ikkita narsalar kuygan, qarshili, parshili, shularni vastanovit qilindi. Zapusk ketdi. Mana hozir yoqiydigan bo'lsam,
apparat bana ishga tushdi. Rejim normalni, yaxshi. Aytotgan edi tranzistorlari, chiqishda diodlari, qolgan narsalar sog'. Bunga ketayotgan pitana taydan darojka uzilib ketgan, qarshilik kuygan boshqa qo'yildi. Hozircha yaxshi. Hozir laboratoriya chiqish toklarini ko'ramiz, qancha tok berishlarini kuzatamiz. Apparat xullas ma'lumot berib o'tadigan bo'lsam, apparat juda ham yaxshi apparat, ya'ni duf etajni chiqishda diodlari ko'p, tranzistorlari moshni yaxshi sudra yurib ishlatadigan apparat, RC formada o'sha yaxshi svarka apparat. Ko'proq buni darvoza qiladiganlar suyib ishlatishadi, ya'ni yaxshi effekt, hali anchimchaga buzilib atkaz qilavermaydi, joni qattiq apparat, yaxshi. Hozir toklarini ko'ramiz. Hop hop, RC formadagi svarka apparatimiz, ya'ni mana nomi Hiyo GZ svarka apparatimiz, lekin ichki konstruksiya RC. Hozirda tarmoq yo'nalishimiz ana 200 tokini ko'ramiz, qancha tok beradi. Hozirda 100 ga qo'yamiz. Tak, kontakt bor. Tokimiz oshiramiz, mana 150 100 tok maksimum 312 ga qo'yganimizda mana 100 amper tok beryapti. Toklari ligirovkalari joyida. 70 80 ga qo'yganimiz 50 beryapti. Yaxshi. Maksimum ochamiz 110 amper tok beryapti, chunki bu yerda где-то 30 amperli yoki 20 amperli tranzistorimizdan turibdi. Hisob kitobga to'g'ri, ya'ni 100 amper 120 amper bu normalni degani. Demak, 100 amperda ham cho'tki yoqaveradi. Ko'ramiz past kuchlanishda o'zini qanday ko'rsatadi. Tarmoq kuchlanishimizni pasaytirib olamiz. Gidetdan 160, 170. Tak, qo'yamiz. Tak, tok bor. Ochamiz, tok beryapti. Voy, 100. Maksimum ochganimizda 100. Demak, do'stlar, RC formadagi svarka apparatimiz past kuchlanishda ham o'zini yaxshi ko'rsatdi. Mana shu svarka apparat Hiyo GZ degan svarka apparatimiz, lekin nomi boshqa, hammasini nomi har xil chiqaveradi. Masalan, Impuls 450 ham konstruksiyasi bir xil, boshqa svarka apparatlar konstruksiyasi bir xil, nomi boshqa bo'la xolos, RC forma. Do'stlar, mana o'zlaring ko'rdilaring, sizlar bilan Ustoybek bo'ldi. Bizni YouTube kanaliga obuna bo'lish, podpisasiya bo'lish va like bosib, kommentariyaga chiroyli fikrlarni yozib qo'yish esdan chiqmasin. Hozircha xayr do'stlar, sog' salomat bo'linglar.